Viloyat ichki ishlar boshqarmasida konstitutsiyaviy islohotlarning mazmun mohiyatini shaxsiy tarkibga yetkazishga bag'ishlangan muhokama munosabat yig'ilishi o'tkazildi. Viloyat adliya boshqarmasi mas'ullari ishtirokida tashkil etilgan anjuman tafsiloti hozirgi lavhamizdan o'rin olgan. Rivojlanish taraqqiyot shiddati tabiiyki jamiyatdagi tartib taomillarini davr ruhi bilan uyg'unlashtirishni taqozo etadi. Shu boisdan mamlakatimizda konstitutsiyaviy islohotlarni jadallik bilan amalga oshirishga kirishildi. Xo'sh, bu islohotlar sizu bizga, fuqarolarimizga qanchalik ahamiyatli? Yangi O'zbekiston konstitutsiyasi mening konstitutsiyam deb g'urur bilan ayta olishimiz uchun avvalo unda xalqning shaxsining taklifi, muallifligi namoyon bo'lishi kerak. Hukumatimiz tomonidan esa ana shu shart-sharoit yaratib berildi. Oliy Majlis palatalari tomonidan konstitutsiyaviy komissiya tuzilib, faoliyat boshladi. Joriy yilning 26 may sanasidan Mening konstitutsiyam portali, shuningdek Telegram orqali Mening konstitutsiyam boti, call markazlar faoliyati yo'lga qo'yilib, Konstitutsiyani takomillashtirish bo'yicha fuqarolarning takliflari qabul qilinmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, shu kunga qadar 62 mingdan ziyod takliflar kelib tushgan. Demak, bosh qomusimizda siz va bizning taklifimiz aks etar ekan, jamiyatda, davlat boshqaruvida o'z o'rnimiz, ovozimiz borligini his etamiz. Ilgaridagidek, davlat bosh islohotchi emas, xalq ana shu maqomda bo'ladi. Mana shu tashabbuslarni ichki ishlar organlari xodimlariga yetkazishga bag'ishlangan yig'ilish konstitutsiyaning yagona manbai va muallifi xalqdir degan shior asosida tashkil etildi. Unda ishtirok etgan mas'ullar mazkur yo'nalishdagi islohotlarning ahamiyatiyu dolzarbligi xususida yig'ilganlarga batafsil ma'lumotlar berishdi. Shuningdek, Adliya boshqarmasi mas'ul xodimlar tomonidan konstitutsiyamizga kiritilgan o'zgarish va takliflarning keng muhokamasi amalda joriy etilib, xodimlarning konstitutsiyaga kiritilgan o'zgartirishlarga huquqiy bilimlarini oshirish va ularning shu konstitutsiya referendumda qatnashish masalalari keng qamrovda tushuntirishlar amalga oshirib, ularga tushuncha va ko'nikmalar berib borildi. Ma'lumot o'rnida aytish kerakki, Respublika Ichki ishlar vazirining topshirig'iga asosan tasdiqlangan grafik rejasi bo'yicha tizimdagi barcha sohaviy xizmatlardan mana shunday muhokama, munosabat yig'ilishlari hamkor tashkilotlar vakillari va vazirlik akademiyasining professor o'qituvchilarini jalb etgan holda tashkil etiladi.